Shifoxona hovlisidagi o'rindiqqa cho'kib peshonamni mushladim. Urdi xudo, yana farzandli bo'lamanmi? Taqdir menga bu qadar kuchli zarba beradi deb xayolimga da keltirmagandim. Shunda angladim. Nega ba'zi qiz juvonlar befarzandlik tufayli emas, aynan farzandli bo'lishini eshitib joniga qasd qilishini. Homilador bo'lib qolish yengil jazo emas ekan. Borgan sari ezilib, yanchilib yertagiga kirib ketaverdim. Dunyo ko'zimga qorong'u bo'ldi qoldi. Bu hovli, yo'lak, ko'chalarga sig'may boshim oqqan tomonga yo'l oldim. Men homiladorman. Buning uchun Chingiz aka hech qachon kechirmaydi. Axir nimalar demagan deya. Ortimdan Shohruh yetib oldi. Zarnigor, menga uy manzilingni, telefon raqamingni, ishxonang qayerdaligini ayt. Shohruh, tinch bo'y. Bugun sen bilan gaplasha olmayman. Yaxshi, umuman gaplashmaylik. Sen meni ko'rmading, men seni. Bu nima deganing? Hech bo'lmasa nomeringni berishing shuncha qiyinmi? Shu hafta qishloqqa ketyapman. Ayang so'rasa nima deyman? Ko'rmadim de. Men yolg'onchi emasman, Zarnigor. U qo'limdan tutmoqchi edi, siltab yubordim da, mashinalar oqimidan taksi tutish uchun yo'l chetiga chiqdim. Shohruh ortiq bezovta qilishni istamadi. Negadir qalbim o'rtanib ketdi. Biz sinfdosh edik. U meni sevardi. Bir necha yil o'tib, ikkovimiz Toshkentda uchrashib qoldik. Uchrashdik-u darhol ajralmoqdamiz. Xafa qildim. Balki yaqinroq bo'lib ko'nglini ovlashim kerakmidi? Kim bilsin, bir yil o'tar o'tmas turmushi buzilib, boshqa xotin izlab qolar. Taqdirimiz qo'shilar. Hayolimni ikkinchi farzand to'zg'itib yubordi. Bunisi qachon bo'ldi? O'ylardim alam bilan. Poliklinikaga borgandim. Homiladorlikdan saqlanuvchilar safiga kiritishgandi. Demak, tog'dagi 2 kun. Endi nima qilaman? Oldirmasam-chi? Chingiz aka halitdan farzandli bo'lishga ko'nsa ekan. Yo'q, eshitsa joni poni chiqib ketadi. Poliklinikaga qanday vajohat bilan jo'natgandi? Bo'yinda bo'lib qolmasin. Kerak emas menga bola deganida nafratomuz boqqan edi nigohi. Chingiz aka, dedim uyga qaytgach qo'ng'iroq qilib. Shifoxonadan keldim. Uydaman. Tayyorgarligingni ko'ryapsanmi? Nega shashding past? Prodyuserimning ovozi qattiq eshitildi. Quloqimni teshib yubordi. Qanaqa tayyorgarlik? Men qanaqa tayyorgarlik? Esing joydami? 3ta to'y buyurtma oldim. 3chalasi ham bugungaya. Bir roga pulini berib qo'yishdi dollarda. Sartarosh partaroshinga, pardoz mardozinga ertaroq uchrash. Uxlab qolma. 2 qat ekanman, Chingiz aka. Tushunmadim. Nega tushunmaysiz, homiladorman? Bugunoq davolanishni boshlashim kerakmish. Bo'lmasa oxiri yomon bo'ladi deyishdi. Chingiz aka bir nafas jim turdi. Meni aldadingmi? So'radi ilon kabi vishillab. Nega aldayman? Poliklinikaga bormagan ekansan-da. Hoziroq yetib kel. Yo'lga chiqdim. Safara telefonda yo'qladi. Quruqqina salomlashdik. U ham men kabi ruhsiz, benavo edi. Qo'shiq yozibsan? Dedi quv-quv yo'talib. Chingiz aka qo'yarda qo'ymay yozdirdi. Mazang yo'qmi? Janozada ko'p yig'ladim. Tomog'im og'rib o'tiribmi? Kelmadinglar? Uzr, hecham imkon bo'lmadi. Ayangni ko'rdim. Dedi kutilmaganda Safara. Oho, bekor tomog'imni ayamadim-da. Qayerda ko'rding? Onam janozaga borganidan taajjublandim. Safaralar va bizning xonadon o'rtasida hech qanday rishta yo'q edi. Onam bir ayol bilan, ehtimol xolamdir, kelganmish. Mayitni chiqarganlaridan so'ng ham ancha o'tirganmish. So'ng hech kim bilan gaplashmay qaytib ketibdi. O'zingda nima gaplar? Sekingina gaptagini kavladi Safara. Shuncha qo'shiq hadiya qilibdi, bekorga emasdi. To'ylaring qachon? Bilmadim. Hozir senga hech narsa deya olmayman. Qayta-qayta aytganman. U odam baribir senga uylanmaydi. Bolangni nima qilasan endi? Tug'asanmi? Badanimga chumoli o'rmalab qovog'im uchdi. Safaraning ichiga o't qalash uchun to'qigan yolg'onim haqiqatga aylangan edi. Bu gal teskari yolg'on ishlatdim.
Keçir Safara, seni aldaudim. U menga uylanaman degan, lekin hech narsa kutmayapman. Homilador emasman. Raqibam sezilarli darajada quvonib dedi. Hali kelajaging oldinda. Shoshilma Zarnigor. Prodyuserimning kabinetiga yetgunimcha holsizlanib qoldim. Yo'lakda bemajol o'tirganimni ko'rgan qizlardan biri hol ahvol so'rab, yordam taklif etdi. Xo'rligim kelib bosh chayqadim va bukchayib o'tiraverdim. Yonginamdan yelkasiga kostyum tashlagan mashhur artist oqshim oq tuflisini yaraqlatib o'tib ketarkan menga ma'noli nigoh tashlab qo'ydi. U bir necha hamkasblari qatori xotinni ikkita qilmagan bo'lsa-da, yaqinda Yaltaga 19 yoshli raqqosasi bilan bitta samolyotda ketayotganini ko'rganlar borligi haqida o'yladim. Gunohlardan charchagan vujudim o'zidan shunday o'yni sitib chiqardi. Qo'lini uzatsa hamma joyga yetadigan erkaklarning ko'pchiligi nega aynan sohib jamollarga chang solishadi? Qizlar ham nega qarshilik qilishmaydi? Erkak uchun yosh va go'zal qiz bilan xorijdagi oromgohda dam olish, go'zal uchun esa mashhur puldor inson yetaklovida chet el sayohatiga chiqish shu qadar baxtmikan? Bu kayf safolar go'r azobi bo'lib qaytishini bilishmasmikan? Senchi, dedi vijdonim tilga kirib. Undan ham dahshati, yuragimning hali ochilmagan eng pastki qatlamidan bir sado qaynab chiqdi. Bu yorug' olam egasiz emas. U hammasini ko'rib turibdi. Nihoyatda katta sabr, nihoyatda katta qahr bilan. Bir payt kayfi buzuq yasat aka va prodyuserim paydo bo'ldi. Siz faqat qizimning ijodiy ishlari bilan shug'ullanishingiz kerak, dedi xuppa semiz korchalon. Yana bir marta aytaman, faqat uning ishi bilan. Axir biz shunga kelishganmiz. Mahliyo Fozilovaga qanday xizmat qilardingiz? Xuddi o'shanday. Xo'p, yasat aka, xo'p. Qo'lini ko'ksiga qo'ydi Chingiz aka. Mendagi quloq ham teshik quloq. Eshityapman Chingiz, hammasini eshityapman. Maslahatim, qalang'i qasang'i guruhlar tuzib, ularga umid bog'lamang. Show biznes o'z nomi bilan show biznes. Kim to'y biznesdan boshqasini ko'rmasa kelajagi yo'q uning. Yasat aka yonimga yetganida menga o'qrayib qaradi. Salom, ovozim zo'rga chiqdi. Bo'pti Chingiz, gaplashamiz. Multinaning dadasi prodyuser bilan xumrayib xayrlashdi. Qulog'im senda. Chingiz aka kabinetiga kirib stolga tirsaklarini tayab o'tirdi. Boya nimalar deb aljirading? O'sha eshitganingiz. Bey, menga qara. O'shqirib berdi Chingiz aka. Nima? To'satdan yig'lab yubordim. Mendan so'roqsiz homilador bo'lishga eng alam qilarlisi aldashga nima haqqing bor? Bugun oqoldir. Yig'lashni bas qil. Sen san'atkorsan. San'atning yukini ko'tarib yuribsan. Istalgan vaqtda turmushga chiqa olmaysan. Istagancha farzandli bo'la olmaysan. Oddiy odamlardan ustunsan axir. Poliklinikaga borganman, aldamaganman. Hozir abort mumkinmas deyishdi. Hali vaqti o'tadigan darajaga yetmagandir. Gap undamas. Hiqqillab yig'ladim. Prodyuser ko'ngil uchun ham yupatmadi. Men kasal ekanman. Hozircha operatsiya qilishmaydi. Bo'pti. Qancha vaqt, qancha pul kerak? Unga ajablanib qaradim. Orani ochiq qilmoqchi, ko'chaga qo'ymoqchi deb qo'rqib ketdim. Shoshilinch tarzda xato xulosa chiqarish faqat menga xos odat emasdi albatta. Nega baqirayasan? Stolni mushladi. Ammo shu zahotiyoq ovozini pasaytirdi. Spid, rak, sahrni emasdirsan. Ko'rinishing ham aytib turibdi. Biroz charchagansan. Qoning kamaygan. Abortga tayyor bo'lishing uchun qancha vaqt, qancha pul kerak? Gapirsang-chi, buncha norozi qaraysan. Shamollashing bor deyishdi. Keyin ular bir oylik homilani olmas ekanlar. Ikki oylik bo'lguncha kutisharkan. Baloni yebdi. Do'lyasini beramiz. Qilsin o'sha qassobligini. Uylanmaysizmi? So'radim yurak yutib. Men oxirgi vaqtlarda ishonmayapman. Siz... U kursiga o'zini tashlab yalpayib oldi. Shiftga qarab jinnilarcha qahqah otib kuldi. Keyin, "Assalomu alaykum, Bibi Zarnigor," dedi. Men javob kutardim.
Hali shunaqa xayolda yuribman-de. Demak, menga ishonmas ekansan-da. Mayli, ishonma. Qiz boladay g'o'rsan, xomsan. Lekin kallangni ishlatmasang seni tinch qo'ymayman. Odamga ishonmaslikka haqqing bor. Kallangni ishlatmaslikka esa zig'ircha haqqing yo'q.